Omaq savaqdaşlar, bugün biz 9. günlük hikayemizde okuymiz. Segiz layning anzi pash qilishi. Burun bir bay bir kambag'alning cho'ldan yambu tepib olganligini ko'rib qopdi. Bay bu yambularning qasdiga tushibdi-da, qaziga "Bu gaday yambularimni o'g'irlab oldi" deb arz qildi. Yana tixi ikkalanni guvohlikqa setib olibdi. Buni anglagan kambag'al qattiq g'amga bitibdi. U qazining oldiga berib, yambularni qandoq tepib olganligini tushuntiribdi-da, obdanroq tekshirib bir taraf qilishini iltimos qilibdi. Qazi buningga bir narsa deyolmabdi. Dal shu paytda bir chetda ularning so'ziga quloq silib turgan bir talib gap qistirib mundaq debdi. "Bu qiyin masala emas-ku. Sening qandoq charang bor?" debdi qazi. "Azroq seg'izlay bo'lsa, sizning bu masalaga hukm qilishingiz oson bo'ladi-da", debdi talib. Buni tushungan qazi darhol bir qallak seg'izlay akeldiribdi-da, talibning degani bo'yicha bu masalani nihoyat tezda hal qilibdi. Savaqdash, o'ylab ko'ring. Talib bu masalani hal qilish uchun seg'izlaydan qandoq foydalangan? Javobi: Talib bu to'rt odamni bir-biriga keynini qilib turg'izibdi. Ondan seg'izlayni bu to'rtaylanga bo'lib berib, ularga yambularning shaklini yasashni buyuribdi. Kambag'al bilan bay yambuni ko'rgachga shaklini asosan o'xshatib yasabdi. Hiliqi ikki guvohchi yambuni ko'rmagachga yambuning shaklini yasay olmabdi. Buningdan bayning kambag'alga tuhmat chaplaganligi isbotlanibdi.